Assalomu alaykum, Aralash TV kanali obunachilari. Bugun sizga qiziq video tayyorlashga harakat qildim. Video boshida bitta like bosib qo'yishingizni iltimos qilib so'rayman. Like bosgan qadrdonlarimizga 11 oyning sultoni Ramazon oyida barcha niyatlari ushalishini tilab qolaman. Niyat qilib roza tutgan musulmon ahliga ro'zalarini dargohiga Allohimiz qabul aylasin inshaalloh. Dasturxonimiz halol ne'matlar bilan to'la bo'lsin. Bemorlarga shifo bersin Allohim. Balo qazo ofatlardan o'zi saqlasin Ilohim. Deya video rolikimizni boshlaymiz. Jannat qizlari, hurlar. Hurlar haqida ko'p eshitganmiz, lekin hech tasavvur qilib ko'rmaganmiz. Qanday ular? Alloh jannat ahlidan bo'lgan erkaklarga taqdim qiladigan hurlar tug'ilmagan, xos hojasi uchun daf'atan yaratilgan. Xos siz uchun yaratilgan tasavvur qilyapsizmi? Sizni ko'rgan zamon men sen uchun yaralganman deydi. Sizga yoqadigan so'zlar so'zlaydi. Bor yo'g'i siz bilan sizni kutadi. Sizdan boshqa tasavvur qiladigan insonni yo'q biladi. Alloh va Rasulni bu jannat hurlari haqida nimalar deganiga bir qarang. Mana shunday, yana biz ularga ohu kuz hurlarni juft halol qilib qo'ygandirmiz. Alloh jannatga kirgan erkaklarga ko'zlari shahlo bo'lgan va ko'zi oq, o'ta oq, qorasi esa qop qora bo'lgan hurlarni hozirlab qo'ygan. Tasavvur qilyapsizmi? Masalan, sizga onangiz yoki birortasi bolam senga qiz topdim, 18 yosh, qaddi qomati kelishgan, ko'zlari shahlo, judayam chiroyli, xaridori juda ko'p ekan, senga beramiz deyishyapti desa, qanday holatga tushasiz? Qanday tasavvur qilasiz? Judayam chiroyli bo'lsa, faqat menga beramiz deyishsa-ya, deb to'g'rimi? Bu bir bizni zaif aqlimizni tasavvuri va shu zaif aqlimiz bilan tasavvur qilamiz. Endi Alloh butun borliqni yo'qdan bor qilgan zot maqtayapti. Bir o'ylab ko'ring. Subhanalloh. Yosh vaqtinda tengdosh xushnaqurlar. Bu oyatni ko'pchiligimiz bilamiz, lekin ma'nosini esa juda ozchilik biladi. Xushhaq. U hurlarni qaddi-qomatida kamchilik topolmaysiz. Alloh azza va jalla haq deyapti. Biror mahluqot emas. Shu bilan birga bir xil yoshda bo'lishadi. Ko'p rivoyatlarda jannat qizlari 18 yoshda bo'lishlari rivoyat qilgan va jannatdagilar hech qarimaydi, doim bir xil bo'lib, yosh va chiroyli bo'lib turadilar. Va ularning oldilarida ko'zlarini nomahramga boqishdan saqlagan yosh va husnda tengdosh qizlar bo'lur. Ya'ni sizdan boshqasini ko'rmaydi. Oldin ham ko'rmagan, faqat sizni ko'radi va sizni o'ylaydi. Darvoqa, biz ularni ohu kuz hurlarni daf'atan paydo qildik. Ya'ni ular onadan tug'ilmadilar, balki Allohning qudrati bilan daf'atan paydo bo'ldilar. So'ng ularni o'ng tomon egalari uchun yoshda ham husnu jamoli va qaddi qomatda ham bir-biriga teng ehtirosi bokira qizlar deb qo'ydik. Alloh naqadar buyuk va o'ziga itoat qilgan qullariga naqadar mehribon, subhanalloh. Siz jannatga kirsangiz, sizni bokira va har zamon bokira bo'lib turadigan, faqat sizga ehtirosli, hayolda faqat siz bo'lgan hurlari bilan uylantiradi. U hurlar bilan vaqt kechirganining sari yana ularni yaxshi ko'rib va ular ham seni yana yaxshi ko'rib boraveradi. Jannatda tushunmovchilik degan narsa bo'lmaydi. Har doim seni hurlaring senga yoqadigan so'zlar gapiradi va senga yoqadigan ishlar qiladi. U jannatlarda xushxulq va go'zal yuzli ayollar bordir. Ularning xulqida kamchilik yo'q. Bu dunyodagi ayollarni sizga biron nimasi yoki biron ishi yoqmasligi mumkin.
lekin jannatdagi hurlarni xulqi ayni siz xohlaganday bo'ladi. Yuzlari har doim yosh va go'zal holda sizga boqib turadi. Ularning yuziga xafalik, g'amginlik ko'rmaysiz. Har doim xursand va sizni ham xursand qilib yurishadi. U jannatlarda shunday ko'zlarini begona erkaklarga qarashdan tiyguvchi qizlar borki, ularga jannat ahlidan ilgari na bir ins va na bir jin tegingandir. Ya'ni ular oldin biror jin yoki inson tegkan. Tegish nariroqda tursin, hayoliga ham keltirmagan. Siz birinchi bo'lib tegasiz va siz ko'rasiz o'z huzuringizni va huringizni. Naqadar baxt to'g'rimi? Hech bir kimsa hech kinmagan bir go'zalligi haqida kitoblar yozsangiz, bitmaydigan xor berilyapti sizga. Yana ular uchun xuddi yashirib qo'yilgan marvarid misol ohu ko'z qurlar bordir. Siz uchun yashirib qo'yilgan ko'zi faqat sizni ko'radigan xurlar, ey aziz birodarim, siz tayyormisiz? Robbimizni jannat ahliga hozirlab qo'ygan xurlariga. Lekin bu jannatga kirish bir Qur'onlik qurbonlik talab qiladi. Va jannat dunyo singari arzon bir matoh emas. Allohni xos qullariga xos hozirlagan faqat rohatdan iborat yer. Bu jannatni qo'lga kiritish uchun Allohga bergan ahdingizni oxirigacha sodiq va sobit turishingiz kerak. Bir mu'minlar, biz mu'minlar Allohga iymon keltirib, Robbimiz bilan unga biron sherik qo'shmaslik xususida ahdlashdik. Biz Allohga biror bir sherik qo'shmasdan va Alloh va Rasulini buyurganiday yashasakgina jannatga erishishimiz mumkin. Bizni nafsimizga yoqma, yoqsa yoqmasa, Alloh va Rasuliga itoat qilib, Alloh va Rasulini yo'lida sahobalar singari mol va jonlarimiz bilan kurashsak inshaalloh. Alloh bizga va'da qilgan jannat va u yerdagi hurlarga erishamiz. Alloh nasib qilsin bizlarni. Inshaalloh hadislarga kelgan hurlar haqidagi suhbatimizni keyingi bahsimizda davom ettiramiz. Azizlar, bugun sizlarga o'qib eshittirgan videorolik dilingizdan joy oldi. Vaqtingizni bekor o'tkazmadingiz inshaalloh. Sabr bilan tinglaganingiz uchun rahmat hammangizga. Alloh ilohim barcha musulmonlarga sabr, yomonliklardan, yomon narsalardan o'zlarini tiyishini inshaalloh Allohdan so'rayman.